Biz brokerlarga murojaat qilamiz. Qaysidir bog'bon, qaysidir dehqon siz eksportga yuk olaman deb bog'iga kirsangiz, yashi ko'tarib, karzinka ko'tarib borsangiz, sizga bog'bon eksportga olaman degan yukingizni men uni ham olmasam bermaymansa, bizga murojaat qiling. Dehqon sizni majburlab, mana shu yukni olasiz, olmasam bermayman, turishcha sotaman desa 93 970 0087 91 157 3003 albatta murojaat qilinglar. Bu yerlar davlat yeri ijara asosida berilgan. Bundan to'g'ri foydalanib, eksportga yaxshi mevalar chiqish kerak. Sof, chiroyli, kalibri yirik mahsulot chiqish kerak. Qaramagan bog'bon shu stiriklik qilib sotaman desa, bu bog'bonlarimiz to'g'ri tushunsin. O'zbekistonda obro'sini obro'sizlantirgani haqqimiz yo'q ichkashimiz. Zo'r daromad egasi bo'ling deyapmiz. Dehqon zo'r foyda qilsin. Yaxshi daromad topsin. Biz dehqonni foydasiga gapiryapmiz, keyin kelajak uchun ham. Hozir sotasiz sifatsiz mahsulot, hozir harakat qilarsiz. Hammalarimiz shunaqalar uchrasa deyapmiz. Turib, nimaga qo'shag'ini olmayapsan? Bu Xudo bergan. Xudo berganini boshqa davlat bizga solmayaptimi? Bizdan boshqa davlatga solmasligimiz kerak. O'zimizni xalqimiz dasturxoniga ham zo'rini berishimiz kerak. Sifatligini, yaxshisini, kalibri zo'rini. Pishgandan keyin uziladi. Brokerlar o'zi oshimchalik qilib turishini olib, menga farqi yo'q. Men o'qilaveraman, men qilaveraman desa, ay brokerda bo'ynida qoladi. Sifatsiz mahsulotni olganligi uchun dehqonlar boy bo'linglar, dehqonlar yaxshi daromad egasi bo'linglar. Biz xursand bo'lamiz, zo'r foyda qilsalaring. To'g'ri tushuninglar, kelajakda o'ylashimiz kerak. Bugunli oyog'imiz tayin o'ylasak biz natijaga erishmaymiz.